Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi video obzorlarimizda Impulse brendidan 400 amperlik, 350 amperlik hamda 300 amperlik elektrodni svarichni apparatlarimizda qisqacha video obzorlarini qilib, narx-navolari bilan birgalikda tanishtirib o'tib ketamiz. Videoning oxirida apparatlarimizda ishlash jarayonlarini ham qo'yamiz. Videoni oxirigacha kuzatib boraverasizlar. Impulse brendidan professionalniy, inventorniy svarichni apparatlarimiz yetishgan pastoklarga ishlaydi. Qish yaqin, qishda tok past bo'ladigan bo'lsa 150-160 volt toklarga ham apparatimiz bemalol ishlab beraveradi. O'ziga professionalniy deb yozib qo'ygan ko'pchilik ustakalarimiz olib ishlatishyapti. Effektlari juda ham yaxshi bo'ladi. O'zini tablolarida amperajlarini ko'rsatib turadi. Bemalol legirovkalarini qilib foydalanaverasizlar. 4likgacha 5likgacha bo'lgan elektrodlarimizda eritishga mo'ljallangan apparatimiz 8 ta konditsatorli variantlarda bo'ladi. Konditsatorlari ko'p, 24 soat tindirmasdan ishlatsalaring ham apparatimiz umuman qizib ketmaydi. 350 amperligi korpuslari bir xil bo'ladi, lekin ichki funksiyalari, ichki sxemalari bunikiga qaraganda nozikroq bo'ladi. Buni konditsatorlari 6 talik variantda bo'ladi hamda bunda forsaj rejimlari mavjud bo'lmaydi. Bunda forsaj rejimlari ham mavjud bo'ladi. Elektrodlaringda legirovkalarini qilib bemalol ishlatsalaring bo'ladi. Apparatimizda quloqchalari bittalik bo'ladi. Faqat amperajlarini legirovka qilib ishlatsalaring bo'laveradi. O'zini ichidan komplektidan o'zini maskalari, derjaklari, massa kabellari, o'ziga ishlaydigan narsalari chiqadi. 300 amperlik svarichni apparatimizda bo'lsa 4likgacha 5likgacha bo'lgan elektrodlarni eritsalaring bo'laveradi. Bunda ham faqatgina uylarga yoki kichikroq ishlab chiqarishi bor akalarimiz uchun tavsiya qilamiz. Chunki buni konditsatorlari bularnikiga qaraganda kichikroq bo'ladi. Buniki ham 6 talik variantlarda bo'ladi. Kimga shu svarichni apparatlarimizdan kerak bo'ladigan bo'lsa, kelaverasizlar. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan svarka apparatlar do'koni bo'ladi. Ko'rib turganlaringdek barcha turdagi svarka apparatlar bizning do'konimizda mavjud. Kelib xohlaganlaringda ko'rib, tekshirib, xarid qilsalaring bo'laveradi. Impulse brendidan Arigon svarka apparatlarimizdan yetishgan 280 volt tokka ishlaydigan hamda 220 volt tokka ishlaydigan 14 xildan ortiq metallarga ishlov beradigan Arigon svarka apparatlarimiz. Kemping svarka apparat so'ragan akalarimiz uchun 380 volt hamda 220 volt tokka ishlaydigan 0.8, 1lik, 1.2likgacha bo'lgan simlarimizda eritib beradigan apparatlarimiz hamda kichikroq ustaxonalarga kerak bo'ladigan svarichni apparatlaridan ham mavjud. Uragan brendidan 600, 750, 1000likgacha bo'lgan variantlaridan xarid qilsalaring bo'laveradi. Hamda bezgach kemping svarka apparat so'rashyapti ko'pchilik akalarimiz, ustalarimiz yoki uyga qiziqqanlar arzon, narx arzon birinchi urganishga olib bemalol foydalansalaring bo'laveradi. 250 amperlik bo'ladi. Apparatimizda xohlasalaring kemping, xohlasalaring elektrod eritib bemalol foydalanaverasizlar. 1likgacha bo'lgan simlarimizni bemalol eritib beraveradi. Elektrodda bo'lsa 2likgacha, 3likgacha eritsalaring bo'laveradi. Narxlari juda ham arzon chiqadi. Video tagida nomerlarimiz mavjud. Aloqaga chiqib zakaz berishlaring mumkin. 12 ta viloyat bo'ylab dastavkalarini qilib beraveramiz. Kanalimizga podpiska bosib, like tugmachasini qizartirib qo'yaverasizlar. Kimga qiziqarli videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun.